Ketyapman. Ha, ketaver. E, a ketishimga pul bermaysizmi? Ha, onangning bir har kuni pul so'raysan. Ey xotin, sani insofing bormi, ha? Voy, 2 yildan beri ishlaysan-da, lekin 2 yildan beri har kuni ertalab man senga pul beraman. Ho, o'sha oyligingni o'zingga yetqaz. He, ha unda er nimaga kerak? Ha shuning uchun kerak-da. Ha, er boshqa narsa uchun ham kerak lekin. Между прочим, siz topgan pullaringizda meni ham haqqim bor. Конечно, haqqing bor. Axir man san uchun 24 ga 7 bankman-ku. E, gap ko'paytirmang, pulni bering, ishga kech qolyapman. Bunisini ham bering. O'zim man bu uyga kelganimdan keyin uyingizga fayzu baraka kirdi. Ishlaringiz rivojlanib ketdi. Mani oyog'im bu uyga qutlug' keldi. Yo'q. Demak, man 18 soat ishxonaga borib, kayf qilib o'tirib, pullarimni sipirib olib kelyapman-da, to'g'rimi? Конечно. Endi u yoqda nima qand yeb kelyapsiz men bilmayman, dadajonisi. Lekin man kelin bo'lib kelganimdan keyin siz boyib ketdingiz. Xotin, san 100% haqsan. Chunki ilon bor joyda boylik ham bo'ladi. Bor qol xotin. Yaxshi yetib olgin. Do. Shunda hozir bu gaplardan xafa bo'laymi yo xursand bo'laymi? Ma pas le temps, ça me fait bla bla, ça t'y cause.